Audio xabarlar kanalda tinglamoqdasiz. Rossiyadan O'zbekistonga qaytayotgan charter reyslarga qanday ro'yxatdan o'tish mumkin? Pandemiya sababli chegaralar noma'lum muddatga yopilishi ortidan dunyoning ko'plab davlatlarida qiyin vaziyatda qolayotgan o'zbekistonliklardan saytimizga ko'plab murojaat kelib tushmoqda. Xo'sh, O'zbekistonga qaytish uchun nima qilish kerak? Kun.uz muxbiri shu savolga javob olish maqsadida Rossiyada faoliyat olib borayotgan yurist Botirjon Shermuhammad bilan bog'landi. Huquqshunos savolimizga javob berar ekan, dastlab butun dunyoda amal qilayotgan karantin tartibi va Rossiyadagi o'zbekistonliklar soni ko'pligini inobatga olganda, bu unchalik oson emasligini ta'kidladi. Unga ko'ra, Rossiyadagi O'zbekiston fuqarolari avvalo charter reyslar uchun ro'yxatdan o'tishi va o'z navbatini kutishi kerak. Charter reys tashkil qilinganda elchixona xodimlari navbat bo'yicha har bir fuqaro bilan bog'lanadi. Charter reyslarda eng avvalo bemorlar, homilador ayollar, keksalar va yosh bolalilar olib kelinadi. Botirjon Shermuhammad charter reyslarga ro'yxatdan o'tish tartibi borasida ham ma'lumot berdi. Unga ko'ra, fuqarolar 3 xil tartibda ro'yxatdan o'tishlari mumkin. Charter reyslarga ro'yxatdan o'tish formasini to'ldirish orqali O'zbekistonning Rossiyadagi konsullik muassasalari tomonidan tashkil qilingan Telegram manzillariga ma'lumot yuborish orqali O'zbekistonning Rossiyadagi konsullik muassasalariga qo'ng'iroq qilib bog'lanish orqali Call markaz +7 499 230 0076 yoki +7 499 238 3620 Konsullikning tezkor shtab raqamlari +7 977 806 1677 +7 977 806 1274 yoki +7 977 806 1655 yoki +7 977 806 1273 Qayd etish kerak, salkam 2 oydan buyon vatanga qayta olmayotgan o'zbekistonliklarni qaytarish uchun tashkil etiladigan charter reyslar jadvali haqida ma'lumot berilmay kelmoqda. 7 may kungi video selektorda prezident Shavkat Mirziyoyev xorijdagi vatandoshlar imkoniyatiga qarab baribir olib kelinish kerakligini aytgan edi. Ular orasida ancha qiynalganlari bor, 11 mingga yaqin ancha qiynalgan. Reja qilib birinchi navbatda ularni olib kelish bo'yicha choralar ko'ryapmiz degandi davlat rahbari. O'zbekiston Airways kompaniyasi 30-iyungacha bo'lgan muddatdagi parvozlar uchun chipta sotishni to'xtatgan. Tashqi ishlar vazirligi charter reyslarni tashkil etish masalasini maxsus komissiya hal etishini bildirgan. Audio xabarlar kanalini tinglamoqdasiz. Biz bilan qoling.